Bugungi kunda dunyo miqyosida energiya resurslariga bo'lgan ehtiyoj ortib, u bilan bog'liq muammolar insoniyatni tobora tashvishga solmoqda. Ana shunday vaziyatda tejamkorlik, energiya manbalaridan oqilona foydalanish har qachongidan muhim hisoblanadi. Ammo afsuski, bu resurslardan o'g'rincha foydalanayotgan kimsalar ham bor. Navoiy viloyatida noqonuniy mining ferma tashkil qilib, davlat manfaatlariga 984 million so'm zarar keltirgan ana shunday fuqaro aniqlandi. Mamlakatimizda kriptovaluta ishlab chiqarish bilan bog'liq faoliyat belgilangan me'yoriy hujjatlar bilan tartibga solinsa-da, qo'shtirnoq ichidagi ayrim uddaburon shaxslar aholi va xalq xo'jaligi uchun mo'ljallangan elektr energiyasidan o'g'rincha foydalanib, mo'may daromad topishga urinishmoqda. Davlat xavfsizlik xizmatining Navoiy viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda noqonuniy mining ferma faoliyatiga qo'yildi. Xususan Karmana tumanidagi oilaviy korxona rahbari joriy yilning 1-iyun kuni go'yoki non va non mahsulotlari ishlab chiqarishda elektr energiyasidan foydalanish bo'yicha tuman elektr tarmoqlari korxonasi bilan shartnoma tuzgan bo'lsa-da, o'zi istiqomat qiladigan xonadonda elektr energiyasiga noqonuniy ulangan holda mining qurilmalaridan foydalanishi oqibatida davlat manfaatlariga 984 million so'm miqdorida zarar keltirgan. Tezkor tadbir davomida 111 dona mining qurilmalari, internet tezligini kuchaytirib beruvchi 11 dona qurilma, bir dona noutbuk ashyoviy dalil sifatida olindi. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 169-moddasi, 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.